Assalomu alaykum, Mototalks kanali obunachilari. Hozirgi kunda sizlarga yangiliklardan, ya'ni biri emulsiya, краска sepadigan безвоздушный larni, Bioti brendiga tegishlilarni, apparatlarni ko'rsatib o'taman. O'zi xalq tilida Wagner deyiladi. Ko'pchilik краска, emulsiya sepadigan apparatlarni, ya'ni Wagner deyiladi. Bu aslida Bioti brendining безвоздушный lari bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, sifati zo'r bo'lgan mana shu kichik, kattasidan boshlab har xil turdagicha ko'rsatamiz. Bu безвоздушный miz, ya'ni краска, emulsiya sepadigan, sifati мощный bo'ladi. 10 ta kompressorning ishini qiladigan tayyor. Endi kompressor ulab siz ovora bo'lib yotmaysiz. Bular краска, emulsiya sepadigan, sifati zo'r bo'lgan, ya'ni мощный sidan, Bioti brendiga tegishli, ya'ni vatlarni ham ko'rsataman, 1800 vatlik bo'ladi, amperajlari ham juda ham baland bo'ladi. Краска, emulsiyani juda ham zo'r sepib beradi, ham qulay bo'ladi, sizga hech qanaqa bosh og'rig'ingiz bo'lmaydi. Komplektda 10 metr shlankalari bo'ladi, pistoletlari hammasi qo'shib beriladi, uzun насадка lari ham bo'ladi. Bu yoqda chiqadigan volta, voltameralarni ko'rsatib turadi, ya'ni to'kis past kelsa ham shunga qarab ishlash jarayonini ko'rsangiz bo'ladi, ya'ni to'kis past keladimi, baland keladimi, ko'rib turish uchun volt chiqaradiganlari bor. Buni narxiga keladigan bo'lsak, bu bahaybati kattasini, ya'ni bor yo'g'i narxini 3 800 000 so'm qilib beramiz. Xohlaganlar uchun sifati zo'r bo'lgan, mana buni ham narxini tushirdik. Oldinlari buni 4,5 million sotganmiz, hozirgi kunga kelib 3 800 000 qilib beryapmiz. Bu Wagnerimizni endi безвоздушный, buni narxini o'zi 3 million sotardik, hozirgi kunga kelib narxini 2,5 million so'mga tushirganmiz. Buni sifati ham мощный chiqadi, 1500 vatlik, краска, emulsiyaga mo'ljallangan. Asosan bu emulsiyani zo'r qilib sepadigan varianti bo'ladi. Shuning uchun narxlari ham qulay chiqadi. Buni ham komplektda, hamma komplektda chiqadi, sifati мощный chiqadi. Narxlarini aytib o'tdik, 2 500 000 so'm qilib beramiz. Usta akalarimizni ishini yanada osonlashtiradi. Bu apparatlarni olgan usta akalarimiz bir kunga 500 000, 1 milliongacha daromad olyapman deyaptilar. Xohlaganlar uchun ham шпаклёвка, ham краска, ham emulsiya sepadigan apparatimizdan bor. Bu мощный chiqadi, ya'ni bu start stoplik bo'ladi. Komplektda hamma narsasi bor o'zi. Mahsulotni ulaganingizdan keyin bir faktini ham ko'rsatib o'tamiz. O'zini moylari bor, har bir ishlash jarayonida o'zi ikki tomchi mana yoqdan moy quyiladi ishlashdan oldin. Keyin ishlab bo'lganingizdan keyin обязательно suv bilan aylantirib yuborishingiz shart. Bu безвоздушный mizni, Bioti brendiga tegishli start stoplikni narxini bor yo'g'i 6,5 million sotardik, hozirgi kunga kelib 4,5 million so'm qilib qo'ydik. Kimga shunaqangi sifati zo'r bo'lgan безвоздушный lar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Usta akalarimizga yana yangilikni bitta bombasini qilamiz. Kichkinagina emulsiya sepadigan безвоздушный miz ham bor. Buni kichkinagina Wagner deb aytishadi ham endi. Безвоздушный, Bioti brendiga tegishli. Bu ham start stoplik bo'ladi. Masalan, buni бачок i o'zida 2 litrlik бачок, bemalol quyiladi. Краска, emulsiyani мощный qilib sepib beradi, ham start stoplik bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 2,5 million sotardik, hozirgi kunga kelib 1 950 000 so'm qilib qo'ydik. Kimga shunaqangi sifati zo'r bo'lgan emulsiya sepadigan, краска sepadigan usta akalarimizga bo'lsa, bemalol telefon raqamlarini qoldiraman, manzilni videoni oxirigacha tushuntiraman. Kelishtirib, оптом O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatini ham qilib beramiz. Manzilimizni ko'pchilik so'raydi. Manzilimiz Toshkent shahrida joylashgan. Do'mrobod bozori hamma biladi. Do'mrobod bozorini mana yo'l yuziga qarama qarshi tarafida Zener savdo majmuasi bor. Mototalks do'konimiz, telefon raqamlarimiz 99lik 576 37 37 va 95lik 816 94 94. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor.